salomni nima qilamiz? Joyda oling. Voy rahmat. Salomni xudo xolisi shu yerda o'tkazamiz. Agar yo'dimasiz. Ayo, nimaga yo'dimiz? Oyjon, to'yga nechta artist etamiz? Endi uni eringiz bilan maslahatlashing. A, stolingiz tayyormi? Chiqamiz. Chiqamiz hozir. Oshxonaga chiqarsizlar hamma narsa tayyor. Ha, ovora bo'lmaysizlar. Yo'q, hozir. Salomga nechta odam keladi? Endi qancha odam etsam kevurishadi, chunki qarindosh urug'larimiz juda ko'p. Endi juda hammani ham aytaverish kerak emas deb o'ylayman men. Bir 10 ta, 15 ta eng yaqinlaringiz kelsa bo'ldi. To'g'rimi? To'g'ri, quda. Men ham ko'p aytmayman. Ha, xo'p. O'zimiz eng yaqinlarimiz. Qolgan hamma to'y kuni ketadi. Hech kim qolmaydi bu yerda. Ha, yaxshi. Oling, choyingizni iching. Hozir stolga chiqamiz. Oyjon, ovqat tayyor, chiqasizlarmi? Ha, ha, hozir chiqyapmiz. Qani, yuring endi stolga. Xo'p. Yuring, ovora bo'lmaysizlar. Bir ovqatlanib, keyin uylarni yana bir bemalol ko'rarsiz. Xo'p, xo'p, rahmat. Keling. Alo. Assalomu alaykum aka. Va alaykum assalom. Aziz, yaxshimisan? Yaxshi aka, rahmat. O'z yaxshimisiz? Bezovta qilmadimmi aka? Yo, yo, bemalol. Bitta iltimos bor edi aka. Qo'ldan kelsa, imkoni boricha. Shu bir tanishim qamalib qoluvdi. Shuni olib chiqish kerak aka. Yordam qoring. Nima bilan tushdi o'zi? Uni ishi Yunusobod sudiga oshgan ekan. Menimcha bezorlik bo'lsa kerak aka. Menga sim familiyasini yozib yubor yoki aytib yubor. Aha. Bo'ldi. Xo'p aka. Ish bilan men bir tanishib chiqaman. Yaxshi. O'zi nima ish bilan tushgan ekan? Aka, dori bilan tushgan deyshyapti. Tushunarli. Hal qilsa bo'larmikan aka? Menga ma'lumotlarini jo'natgin. Men tanishib chiqay, keyin Aziz aytib yuboraman senga. Xo'p. Xo'p bo'ladi aka. Rahmat sizga. Xo'p. Xo'p, sog' bo'l. Oy jonim, assalomu alaykum. Voy, valaykum assalom. Keldingmi qizim? Yaxshimisiz? Yaxshi turasizmi? Yaxshi keldingmi? Osiyo bilan ko'rishdim. Voy. Ko'rishdingmi? Ha. Yaxshi ekanmi? Yaxshi, yaxshi. Yaxshi yuribdi. Az bilan gaplashdim. Qo'limdan kelgancha nima qilib bo'lsa ham akeni chiqarishga yordam beraman dedi. Voy, baraka topsin Aziz begi. Ajoyib bola. Alloh rozi bo'lsin shu bolada. Shu. Ey xudo. Mana shuchi, akeni qamalishigacha. Bilasanmi kim sababchi? O'sha o'rtoq Sardor sababchi. Balki. Yaxshi ham Osiyoni o'sha Sardorga bermabman qizim. Gapirmayin. Qara. Osiyoni Sardorga bermaganim uchun akeni qamatdi u. Yo'q. Qizim, yaxshi ham o'sha kuni qochib chiqib ketibsan. Bo'lmasam shu Sardorga seni bergan bo'lardim hozir. Voy, oyjon, doim o'ylamay ish qilasiz, keyin men tuzatib yuraman. Ha, endi kallam ham ketib qolgandi. Dadingdan keyin bilasan-u, sal krisha ham ketgan qizim. Mayli, oyjon. Hammasi yaxshilik bilan bo'ldi-ku. Akam chiqsinlar, uylantiraylik. Keyin ancha yaxshi bo'lib qolasiz. Sizni ham sayohatlarga jo'natamiz akam bilan. Voy, boringa shukr. Men kiyimlarni almashtirib chiqing. Mayli. Keyin sizga qarash boraman. Voy, asal qizim o'zim. Xudoga shukr, Allohim. Mushkulim yengil bo'ldi. Voy, mazza qildim xabarlarni eshitib. Voy. Alo. Assalomu alaykum, opa. Salom, Osiyo. Yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Xavotirimmi? Men yetib keldim. Yaxshimi hammasi? Ha, rahmat. Hammasi yaxshi. O'zing qaysi? Qanchada qaytarkansiz? Bir haftadan keyin qaytaman. Xo'p. Ehtiyot bo'ling. Telefon qilib turing menga. O'zingni ehtiyot qil. Bo'pti, xo'p. Xo'p.
Yaxşı oturaylar. Alo. Qayerdasan? Assalomu alaykum, xola. Men ko'cha dedim. Ertaga erga tegadigan qiz. Soat 10 da qayerda yuribsan? Xola. Oyimga ayting. To'yni to'xtataylik. Nima? Nima deyapsan? Sharmanda qilmoqchimisan bizni? Xola, men o'zimni kamsitgandek his qilyapman. Aziz menga umuman arzimaydi. Ahmoq bo'lmasam, o'qishimni o'shani deb Toshkentga o'tkazarmidim? Aziz bilan urushib qoldinglarmi? Azizni shunchalik yaxshi ko'rar ekansan. Agar boshqasiga tegsang yasha olmaysan. Xo'p bo'ladi, xolajon. Keyin gaplashamiz. Bo'pti. Labay. Assalomu alaykum aka. Va alaykum assalom Jamshidbek. Bezovta qilmadimmi? Yo'q, yo'q, bemalol. Men o'zi sizga qo'ng'iroq qilmoqchi edim. Ha, aka, u ish bo'yicha keyin gaplashamiz. Aziz qo'ng'iroq qildi. Bir odamni chiqarib berishni iltimos qildi. Aziz? Ha. O'g'lim Azizmi? Ha, o'g'lingiz Aziz. Qanaqa odamni chiqarishni so'rabdi? Kim ekan u? Tanishi ekan. Nima bilan o'tirgan ekan? Dori bilan. Noqonuniy dorilar. Bilishim bo'yicha psixotrop dorilar. Dori bilan? Ha. Aziz, bunaqa ishlarga aralashmasdi-ku. Siz yaxshilab surishtirdingizmi? Azizga u bola kim bo'lar ekan? Yaqin odamim dedi. Lekin hali aniqroq qilib surishtirganim yo'q. Unday bo'lsa siz uni kimligini, kimni farzand ekanligini, qayerda turishini yaxshilab surishtiring. Azizga bola kim bo'ladi? Xo'p. Ish qilib o'g'lim doriga o'ralashib qolmaganmi? Yo'q, menimcha unaqa bo'lmasa kerak. Tanishim, yaqin tanishim deganday qildi. Tushunaman. Order olish kerak ekan, uni ishini olishim uchun. Shunga avval sizdan maslahat so'ray dedim. Yaxshi, qani? İşini boshlang-chi, men ham bu yerdan surishtiraman. Xo'p, bo'lmasa men ham yaxshilab surishtirib, sizni yoningizga o'taman. Ha, hujjatlarni tayyorlab qo'ydim. Ha, u ish bo'yicha bo'lmasam ko'rishib olamiz. Menga iltimos. Tezroq axborot bering. Azizi o'sha akasi yoki ukasi haqida. Bo'ldi, tushundim sizni. Endi bu yog'i nima bo'ldi? Ahmoq. O'g'lim o'ralashib qolgan joylari, qarindoshlari unga kim ekan? Kelib chiqishi kim? Qaysi mahalladan? Yosh bola. Endi shu yetmayotgandi. Ahmoq. Kerakli paytda telefoni o'chiq. Thank you.
Alo? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ha, rahmat. Men Jahongirning advokati bo'laman. Ha, ha, ha. Yaxshimisiz? Ha, rahmat, xudoga shukr. Menga qarang. Jahongirning ishini hal qilishni bitta yo'li qoldi. 50 ming so'rayapti ko'kida. Ha? Nima? 50 ming? Ha, haligi o'zi qarang, Azizga kim bo'lasiz? Azizga? Ha. Azizbek kenoyisiman. Qanaqa kenoyisi? Osiyoning onasiman. Menga kuyov bo'ladi. Ha, yo'q. Mayli, yana bir harakat qilib ko'raman. Balki otasi aralashsa. Biron nima yo'li chiqib qolar. Voy, gaplashing, iltimos. Ha, men telefon qilganimni Azizga aytmay qo'yibmi? Xo'p, xo'p, aytmayman. Mayli. Mayli, rahmat, sog' bo'ling. İş qilib işim hal bo'lsin. Bo'l, tez bo'la qolgin, kech qolyapman. O'zi shu choy ichish shartmidi? Shundoq ketaverardim. Ay, erkak kishini choy ichirmasdan chiqazib yuborish mumkin emas. Keyin u o'qishdagi qizlaring qorningiz to'qmi, choy ichdingizmi desa, yana sen yo' demagin. Ko'z oraytirib yurmagin qizlarga. Birinchidan ula mendan emas, men uladan so'rayman. Qizlar qorninglar ochmadimi? Sizlarga abit olib beraymi deb. Keyin olib beraman. Ko'z oraytirib yurmagin ularga. Nima qildi baribir ham sen bilmaysan-ku? Senga xo'p deyraman. U yoqqa borgandan keyin qizlar qalaysizlar, tuzumsizlar, charchamaysizlarmi? Aziz, ertalabdan asabimni buzmagin. Uni asabingga tegaman. Choyini ich tezroq. Mayli, hazillashdim. Xafa bo'lma. Sendan boshqa kimga ham qarayman. Bo'pti. Bo'pti, yaxshi borib kel. Yaxshi o'tir. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Uzr, kutirib qo'ydim. Hech qisi yo'q. Salomatmisiz? Ishlaringiz yaxshimi? Yaxshi, xudoga shukr. O'z yaxshimisiz? Rahmat. Charchamasdan. Xo'sh, bildingizmi? Tekshirdingizmi? Ha, gaplashdim. Qarindoshingiz ekan. Qarindosh? Ha. Qanaqasiga qarindosh bo'ladi? Keliningizni akasi bo'ladi. Ha? Kelinimning akasi? O'g'lingiz uylanmagandi shekilli. Yo'q, uylanmagan. Unashtirganmiz. Lekin menga bu haqda gapirishmagan edi. Xo'sh. Ishi jiddiymi? Ha, ishi og'ir. Dori bilan tushgan. Noqonuniy dorilar. Nima deysiz? Nima qilamiz? Ishni davom ettiraymi yo to'xtatib qo'yaymi? Ishni davom ettiring, lekin uni olib chiqsa bo'ladi, to'g'rimi? Aytganingizdek, birinchi sudlanganini inobatga olgan holda, agar uyushmagan bo'lsa. Mayli, yana bir maslahatlashamiz. Men yana sizga qo'ng'iroq qilaman. Qarindosh deganingizga juda ham dovdirab qoldim. Tushunarli. Demak, ishni davom ettiraman, shundaymi? Ha, ishni davom ettiravering. Agar sizga biror yordam kerak bo'lsa, menga qo'ng'iroq qilavering. Yaxshi. Men aloqadaman. Faqat iltimos. Iloji bo'lsa, har kuni yoki har soatda xabar berib turing. Buni natijasi menga juda ham muhim. Xo'p. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Ish izlab keluvdim. Bo'sh ish o'rni bormi? Men bor uzr, hozir bizda bo'sh o'rinlar yo'q. Hammasi band qilib bo'lingan. Rahmat. Sog' bo'ling. Alo. Alo. Qalaysan, o'rto? Yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. O'zingchi? Qattasan? Menmi? Mehmonxonada yuruvdim. Ish qidirib. Ish qidirib? Hmm. Hay. Bo'lmasam ko'rishaylik san bilan.
Bo'ldi, o'rtoq. Ko'rishib gaplashamiz, xo'p? Xo'p. Kutaman, o'rtoq. Bo'pti. Telefon qilaman. Xo'p. Kim? Voy, assalomu alaykum, oyijon. Oyijon? Men seni oyijon emasman. Aziz edim. Aziz akam o'qishga ketuvdilar. Sen qanaqa xotinsan o'zi? Eringni qayoqdaligini ham bilmaysan. Sen deb o'g'lim qayoqlarda yuribdi sandir olib. O'qishdan achisliging bo'lganda xabaring bormi? Yo'q. Sen sabab o'g'limni kelajagiga nuqta qo'yildi. Adasi ham hamma yo'ldan bloklidi aziz. Uni puli bo'lmasa kim u? Puli bo'lmasa ham sevasanmi? Sevaman. Sevgilaringa qorin to'yarmidi? Bu uy kim uyi o'zi? Muslimaniki, to'g'rimi? Nechta kun sig'asanlar bu yerga? Meni uyim bor. Yo'q. Men o'g'limni hali o'sha chirigan uyinga olib ketmoqchimisan? Menga qara. Agar Azizni rostdan ham sevsang, uni tinch qo'y. Kelajagini o'yla. Men ularni o'ylab dunyoning narigi tarafiga ketsam ham Azizni kam qo'yib yubormaydilar. Sen o'zingga juda ko'p ishonvorma, deymi? Aziz qiyinchilikka o'rgangan bola emas. Men seni o'ylayapman. Ertaga homilador bo'lib ko'chada qolsang, Aziz tashlab ketishi mumkin. Xavotir olmang, men Aziz akamga ishonaman. Demak, o'g'limni qo'yib yubormoqchi emassan. Tushunarli. Tarbiyang shunaqa o'zi. Qoningda bor. Nima ham qilardik? Birovni oilasini buzib, seni orttirib olgan ekan u. Olmani tayiga olma tushadi. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat. Jahongir Erkinov fonalarimisiz? Ha, menman. Yaxshimisiz, sopa, uzr bezovta qildim. Yo'q. Men sanchasidan qo'ng'iroq qilayotgandim. O'g'lingiz kasalxonaga tushib qoldi. Qaysi kasalxonaga? Shu, Toshturmani kasalxonasiga. Nima bo'ldi? O'g'lingiz ahvoli og'ir. Menimcha, oshqozonni operatsiya qilish kerak. Yarasi ochilib ketganmi? Kela olasizmi? Siz ruxsatingiz kerak edi. Keyin bizda yo'q bir ikkita dorilar bor edi. O'shalarni yetkazib berishingiz kerak. Ha. Xo'p. Zudlik bilan. Hozir boraman. Tezroq keling, iltimos. Bu ham bormidi meni boshimda. Buncha bu balolar nega ketma-ket keladi menga? Ha.
İndi ne maklaman? Alo? Alo kızım? Assalamu alaikum. Yığlayapsın mı? Ayı, çay tayarlap getirdim. Turdiz mi? Gazda çay niye kop getmaptı mı? Karap koyayım bir. Esimden çıktı mı de telefon kod kendim. Kızım tez orkenge kayıt. Tinçliği mi? Aki, kesal kona geçip koptu. Ne mi? Ne mi geçip koladı? Ah bala oğrek. Oş kozonun operasyon kımısı bu mesajken. Siz... Çayız içip durayım bu mesajım ben hazır barım ayı. Tez roki kızım. Hop hop. Bulayım bu mu? Ayı ben hazır kel yapman. Bir ne maklar mız? Doğru oluş gereken. Bop hazır barım ayı. Kengi yaplaşamız ayı. Hop mal hop. Alo. Alo. Qattasan Osiyo? Ha opa. Uyinda pulim bormi? Azgina pul kerak bo'ldi. Nech pul? Bilmadim. 3-4 million bo'lsa kerak, dorilar qimmat ekan. Tinchlikmi? Akamni oshqozonlarini zudlik bilan operatsiya qilish kerak ekan. Hozir qamoqxonadan telefon qilishdi. Uyda bir so'm puli yo'q. Hali oylik olganim ham yo'q. Agar oylik olsam qaytarib beraman. Xo'p, opa. Hozir boraman. Qayerga borish kerak? Men senga lokatsiya tashiyman qamoqxonanikini. Xo'p. Sergeli tarafda. Xo'p. Okey, min bor uzr, hozir ishga odam olmayotgan ekanmiz. Bo'sh joy yo'q ekan. Rahmat. Xo'p. Alo. Aziz. Qattasan? Hali ham ish qidiryapman, o'rtoq. Ko'chadaman. Bu sen o'qishdan achchiqligini qilganingda xabaring bormi? Umuman qiziqmas hozir, ishon. Nima deganing bu? Shuncha o'qib, shunchaki o'qish tashlab ketmoqchimisan hozir? Nima qiling, o'rtoq? Hozir menga birinchi o'rinda ish kerak. Qara. Kirakashlik qilsang bo'lmaydimi? Men yaqinda arendagi mashina oldim. Xolasang shuni berib turaman. O'shanda taksichilik qilib pul topib turarding. Voy rahmat, o'rtoq. Nega oldinroq xayolimga kelmabdi? Agar xolasang mashinam berib turaman. Yo'q, o'rtoq, mashina shart emas. Bo'l, keyin gaplashamiz. Bo'pti, xo'p. Xo'p. Xo'p, xo'p, xo'p. Nega oldinroq xayolimga kelmadi taksi qilish? Oyjon, bo'ldi. Siz ham kasal bo'lib qolsangiz men nima qilaman? Bo'ldi, o'zingizga keling. Chiqadilar ham xudo xolasa. Endi nima qilaman? Bo'ldi, oyjon. Assalomu alaykum. Osiyo keldingmi? Nima bo'ldi? Pul olib keldim. Tezroq dori olib kel qizim. Chiq, chiq. Bo'ldi, bo'ldi, hozir olib kelaman. Oyjon, faqat qarab turing, iltimos. Osiyo. Qizim o'simmi? Asal qizim o'simmi? Chiroyli kim? Go'zalim, meni kechir. Jonim qizim, meni kechir. Jonim qizim, kechir. Keni yig'lamang. Seni qancha qiynadim, Alloh menga qaytaryapti qizim. Meni kechir. Seni qancha qiynadim. Aki, qamalib ketadi yoki o'lib qolsa nima qilaman? Jonim qizim, meni kechir. Jon qizim, o'zingiz bo'lsin. Jonim, kechir meni. Kechir Osiyo, kechir. Keni yig'lamang, bo'ldi. Nima qilay? Hammasi yaxshi bo'ladi. Kechir, iltimos, akangni hurmati. Keni yig'lamang, bo'ldi. Opangni hurmati. Kechir meni, jon qizim, nima qilay kechirishing uchun? Xo'p, yig'lamang, bo'ldi. Mana shu ro'yxatdagi hujjatlarni yig'ib kelsangiz, ish boshlasangiz mumkin bo'ladi. Agar hamma hujjatni bugun yig'ib kelsam,
Bugünden işe çıksan bo'ladi mı? Albatta bo'ladi. Rahmat. Sağ ol. Aka, charchamang. Rahmat, sağ ol. Osiyo? Osiyo? Aziz. Aziz. Yana akay mı? Hı? Nega so'ramasdan pul olib chiqib ketding? Hı? Ertaga ish topguncha nima qilamiz endi? Men ham ishga chiqaman. Ishlayman. Topib beraman o'sha pulingni. Sen o'zi nimaga meni aldading? O'qishga boraman deb bormabsan. O'qishga bormayotgan ekansan. Nima qilishim mumkin? Ish qidirdi. Aziz, men och qolayotganim yo'q. Sen o'qishing kerak. Men ishlayman. Men xotinimning puliga yashamayman. Ha, nima qildingsan? Biz uchun harakat qilyapman. Men senga harakat qilgin dedimmi? Menga pul olib kel. Bor ko'chaga chiq ishla dedimmi? Ko'rdim qilayotgan harakatingni. Borini ham yo'q qilding-ku. Aziz, menga qara Osiyo. Men yordam bermoqchi edim. Men sendan yordam so'rayotganim yo'q. Qayerga ketyapsan? Qayoqqa bo'lardi, ishlashga. Pul olib chiqib ketding-ku. Qaysi pulga endi yashamoqchisan? Alo. Alo, Osiyo. Ha, Aziz, qachon kelasan? Kutma, uxlaver. O'zim kiraman, kalitim bor. Men ishlayapman. Qayerda ishlayapsan? Borganda gaplashamiz, bo'pti. Voy. Alo, Osiyo. Alo, Aziz. Ovqat tayyor, tezroq kelaman. Bo'ldi, hozir. Ozgina kutib tur. Shundoq klientim bor, tashlab oling. Xo'p. Xo'p, bo'pti. Yangi uylanganmisiz? Ha. Xotinim rosa rashkchi. Yangi chiqdingizmi taksi qilishga? Ha, bugundan boshladim. Siz 7-chi mijozimsiz. Ha. Ishingiz barakasini bersin. Ishingiz rosa halolda. Oson emas odamlarni tilini topish. Ko'ngliga qarash, har xil odam bor. Birovni uzog'ini yaqin qilish ham savob. Sekin-sekin o'rganamiz. O'z odamlar bilan muloqot qilishni yoshligimdan bilaman. Oldingi ishim ham shunga o'xshardi. Alloh barakasi bersin. Rahmat.